Qizlar qanaqa qilib tush tanlash kerak? Shunaqa uzun, chiroyli kiprik bo'lish uchun. Men doim tush tanlashda qiynaldim. Chunki bitta tushga o'rganib qolardim va u doim qolmay qolardi. Qayerdan uni olishni bilmay qolardim. Keyin bu narsadan to'yganimdan keyin qaror qildim boshqa tushlarni ishlatib ko'rish va xuddi shunaqa tushni topish. Va даже endi o'zim yaxshi ko'rgan tushimni topolmasam ham, men bemalol boshqa любой markani tushini ishlatib, oldin qanaqa kiprik qilib yursam, xuddi shunaqa kiprik qilib yuraman. Hamma narsalarga o'rgataman. Mana bu tush, men buni markasini ko'rsatmayman, chunki buni birinchi marta o'tgan safar oldim. Chunki o'zimni yaxshi ko'rgan tushimni topolmay qoldim. Xullas, ochasizlar, probniy bo'ladi-ku, ochasizlar, mana ko'ryapsizlar, shotchkasi silikonli bo'lishi kerak emas qizlar ko'rayotganlarda. Bilasizlarmi, oldin kabaretlarni ishlatardim. Kabaret juda ham zo'r, uzun qilib beradi, lekin qalin qilib bermaydi. Ammo men bunaqa qalin kipriklarni yoqtiraman. O'shaning uchun magazinga borasizlar, shunaqa silikonli emas, shunaqa pishni kesishga topasizlar va обязательно chiqarganlarda shunaqa gustoy sostavi bo'lishi kerak. Mana ko'ryapsizlar, men sostavi prям kesishka bilan birga ko'p bo'lib chiqish kerak. Agar shunaqa bo'lsa, to bemalol xarid qilinglar. Bu kesishka juda ham zo'r kipriklarni qalinlashtirib beradi. Mening kipriklarim uzun, lekin qalin emas. O'shaning uchun men ham uzaytirgim keladi, ham qalinlashtirgim keladi. Va bu ko'rayotganlaringiz bu ish bilan juda ham zo'r spravlyatsiya qiladi. Buni tushni normalnisini topolmayotgan yaqiningizga jo'natib qo'ying. Kabaret men ham oldin rosa yaxshi ko'rib ishlatardim, lekin уже bunaqa выразительный взгляд beradigan tushlarga nazarimni qaratdim.